Chet elda yurgan, Rossiyada yurgan akalarim O'zbekistonga borsam nima ish qilaman ekan deb yurganlarga kuniga O'zbekistonda 1 milliongacha pul topish mumkin bo'lgan tayyor biznes g'oya topib qo'ydim. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, hammasini to'liq o'rgataman. Men hozir pul topar avtosalonga tashrif buyurganman. O'zimizning milliy brend Shineray avtosaloni. Bu Surxondaryo, Denovda. Chet elda yurgan akalarimiz ozroq pul yig'ishadi, O'zbekistonga borsam nima biznes qilsam ekan deyshadi. Ko'pchilik bilishmaydi. Ozroq pul bilan ham yaxshi bizneslar, yaxshi pul topsa bo'ladi. Biz aynan bugun shunaqa joyga tashrif buyurganmiz, Shineray avtosaloni. Ishonsanglar, bu yerdan avtomobil sotib olganlarni o'zim shaxsan shohidi bo'ldim. Aytishyaptiki, kuniga 800 mingdan 1 milliongacha pul ishlab topsa bo'lar ekan. Akalar, sizga endi tushuntiraman, nima biznes. Bu avtosalondan agar avtomobil sotib oladigan bo'lsangiz, uni o'zingiz tadbirkorlikda ishlatadigan bo'lsangiz yoki yuk tashib ishlatasizmi? Ishonavering, bu avtomobillarda ishlab siz millioner bo'lishingiz mumkin ekan. Men klientlarni o'zini shaxsiy fikrini eshitib, o'zlari ishlab topgan pullarini eshitib hayron qoldim. Kuniga deyapti 800 ming, 900 ming, 1 milliongacha pul ishlasa bo'ladi deyapti. Haligi taksilikni unutib yuborasiz. Haligi yangi mashinangizga o'tirib taksilik qilib mashina rasvo qilmaysizda, mana bu yangi komfort mashinalarda kuniga 900 ming, 1 million ishlasangiz hech narsa jalka bo'lmaydi. Bugun endi to'liq ko'rib chiqamiz, bu mashinalar necha pul turadi, xarakteristikasi qanaqa imkoniyatlari bor. O'rtoqlar, sizlarga endi pulni ajalini ko'rsataman. Shineray avtosalonidagi qo'sh balon T30 modelini to'liq obzorini ko'rsataman. Tashqaridagi bitta holatiga baho berasiz, endi ichkari bitta ko'raylik. Endi to'liq obzorini qilamiz akalar. Va haqiqiy inomarka mashinaga o'tirgan deb bo'lasiz. Ichkarisini borib o'zim maza qildim. Hidini qarang. Ishlaydigan odamga bilasizmi, birinchi o'rinda nima muhim? Komfort muhim. Bilsanglar, yuk bilan ishlaydigan akalarimiz rosa qiynalib yurishadi. Konditsioneri yo'q mashinada. Bu mashinada qarang nimalari bor. Birinchi o'rinda eng glavnisi komfort, hammamiz yaxshi ko'ramiz. Konditsioner bor. Muzda yurasiz, tasavvur qiling. Orqaga yukni ortdingiz, og'ir yuk, issiq, terlagansiz, hech narsa yoqmay turibdi. Bitta konditsionerda yoqasiz, maza qilasiz. Undan tashqari hozir hammasini yoqib ko'rsataman. Monitori ham bor. Monitorda hattoki orqa zadniy kameralarigacha bor. Hammasini keling ko'rib chiqamiz bitta-bitta. Akalar, bu mashinalarda bor, sharoit shunaqa qilingan. Sizena oldinga qo'yib olamiz. Hamma narsa yumshoq bor. Mana sizena orqaga qo'yib olsangiz ham bo'ladi. Endi o'sha issiq bo'lganini his qildim, mashinani yoqamiz akalar. Sal oldinroq qilishim kerak, bo'yim kichkinadan. Xo'p. Voy. Skoroslar ham shunaqa yumshoq bor. Endi o'taltiramiz, qarang. Ketdi. Ovozini qarang, ovoz bor, eshitilmaydi bor. Yuk mashinasiga o'xshamaydi. Rulni qarang, eng asosiysi, birinchi boshlashimiz kerak bo'lgan. Mana bitta qo'lda bor. Bitta qo'lda ketadi, mana. Bunaqa yumshoq mashinani men ko'rmaganman. Birinchi o'rinda o'z konditsionercha yoqamiz. Konditsionerni mana. Muzdek qiladi hozir. Voy, bunaqa issiq kunda yuk mashinasida bunaqa sharoit birinchi marta ko'rishim to'g'risi. Sizga bu narsani aytmasam bo'lmasdi. Endi ko'rib chiqamiz mana. Sensorli monitor, Bluetoothga telefonni ulab olasiz. Xohlasangiz mana yerda radiosigacha bor. Radioni qo'yib olasiz, bits qilib ketiladigan joyi. Surxondaryoda bunaqa sharoitli mashinada maza qilib ishlash tasavvur qilyapsizmi aka? Vashshi maza qilasiz. Endi bitta ko'rib chiqadiganimiz mana. Zadniga bitta urib ko'rsatamiz. Kamerani ko'rsating. Orqa kamerani. Nima deyapti orqa kamera? Qaysi mashinada bor bunaqa sharoit? Skoroslar shunaqa yumshoq. Rullariga ham vashshi maza qildi. Mana bu yerda bitta ko'rsataylik. Gaz bilan benzinni переключаться qilsa bo'ladi. Mana bitta o'chirib qo'yasiz, benzinga o'tadi. Tabloda hamma narsa ko'rsatadi. Benzinga o'tgani, gazga o'tgani. Bitta bosib qo'yamiz. Stiklopodъемniklar bitta bosib qo'yasiz. O'zi tushadi. Mana qo'lni oldingiz, o'zi tushadi. Mana. Bu yoqqa o'zingiz ko'tarib qo'yasiz. Nima deyapti salon? Xohlasangiz orqaga mana bunaqasiga yotqizib olasiz ozgina. Sharoit zo'ri. Ko'p yuk mashinalarda bilsangiz, sizga ham bunaqa orqaga ketmaydi. Bu mashinada orqaga maza qolib, konditsionerchani qo'yib, muzikachani qo'yib, aka, kuniga 800 ming, 900 minglik biznes nima deyapti? Bunaqa biznesni sizga hamma ham aytavermaydi.
Ko'ryapsiz, video foydali bo'lyapti. Biznes zo'r, millioner bo'lib ketishingiz ehtimoli katta. Videoga bitta like bosib qo'yasiz. Bundan keyin bunaqangi bizneslar sizga zo'rlarni ko'rsatib boraveramiz va like ko'proq yig'ilsa, mana shu avtomashinalarni arzonroq, bundan-da komfort variantlarini ham ko'rsatib boraveramiz. Nima deylar? O'rtoqlar, endi orqa bortni ko'rishinglar mumkin. Laboni bittasiga ketadigan yuk bu 3 ta 4 tasini ortishi mumkin. 3.15 ga 1.72. Endi akalar, mashinani motoriga keladigan bo'lsak, 1.6 motor, 124 ot kuchiga ega. Labo minib yurgan akalarga o'ylab ko'radigan vaqt keldi deb o'ylayman. 3 tonnagacha bu jonivor bemalol oladi. Laboni bittasini olguncha bu mashinada 3 ta yuk qilasiz. Abetgacha ishlaysiz, 800 ming, 1 millionni soqqa qilasiz. Uyga qarab damda olib, konditsionerchani yoqib, muzikani qo'yib, uyga ketaverasiz. Akalar, bu modelimiz T30 qo'sh balon deb nomlanadi. Botib qolish ehtimoli juda ham kam. Bitta ko'rsatib yuboring. Ikkita balon bilan ustanovka qilingan. Undan tashqari ikkita 100 talik metan balon o'rnatilgan. Bemalol bitta zapravka qilasiz, uzoq yo'l yurasiz. Endi buni kilometrini olganingizdan keyin o'zingiz bitta hisoblab ko'rasiz. Bu mashinamizga 25 talik benzabak o'rnatilgan. Xohlasangiz benzinga o'tkazasiz, xohlasangiz gazga, xullas bitta zapravka bilan benzin to'ldirasiz, gaz to'ldirasiz, soqqani qilasiz, ancha ish qilsangiz bo'ladi. Bekordan bekorga pul topar mashina demagan ekanda buni. Hamma sharoitini ko'rib chiqdingiz. Konditsioner bor. Eng asosiysi ABS tormoz bor. Undan tashqari zadniy kamera bor. Ikkita metan 100 talik gaz balon o'rnatilgan. Undan tashqari o'rtoqlar, Surxondaryo Deno avtosalondan oladigan bo'lsangiz, bu yerdan avtomashina sotib oladigan bo'lsangiz, bonusiga qarang. Chixol, polik, undan tashqari uyingizga yetib olgunizcha zapravka qilib berishadi. Endi sizga Surxondaryodagi adresni to'liq tushuntiraman. Buncha obzordan keyin aniq bu mashinani sotib olmoqchi bo'lasiz. Bu yerda hattoki avtosalon nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqib bundan ham to'liqroq variantini va narxlarini bilib olsangiz bo'ladi. Endi sizga to'liq manzilni tushuntiramiz. Ketdi. 200 metr yurganingizda Ulyanov bolnitsani svitofori yurchiga qarab ketishda hech qancha yurmaysiz. Mana chap qo'lingizdan Shinray, o'zimizning milliy brend avtosaloni to'g'ri keladi. Kelib bemalol aloqaga chiqasizmi? Kelib ma'lumot olasizmi? Shu yerda raqamlarni qoldiramiz. Keling, o'zingizni biznesingizni boshlang. Videoga bitta like bosib qo'ying.